Undan keyin, anavi bug'doyzorni ko'ryapsanmi? Qara, bug'doy garq pishib yotibdi. Men dondun yemayman, galla bilan ishim yo'q. Bug'doyzor dalalarning men uchun hech qanday ma'nosi yo'q. Buning qanchalar qayg'uli ekanini bilsang edi. Sening sochlaring ajoyib tillarang tovlanadi. Agar meni qolga o'rgatsang, shunday soz bo'ladiki. Oltin tusli bug'doyzor endi menga seni eslata boshlaydi. Va shunda men boshoqlarning shamolda chayqalishini yaxshi ko'rib qolaman. Tulki jimib qoldi, kichkina shahzodaga uzoq termildi, nihoyat. Iltimos meni qolga o'rgatgin, dedi. Tulkining kichkina shahzoda bilan rishta bog'lashga ishtiyoqi sababini qanday izohlaysiz? Jonim bilan o'rgatardim-u, dedi kichkina shahzoda, lekin vaqtim ziqroqdi. Men hali do'stlar orttirishim, juda ko'p narsalarni bilib olishim kerak. Faqat qolga o'rgatilgan narsalarnigina bilib olish mumkin, dedi tulki. Hozir odamlarning biror narsani bilishga vaqti qolmagan. Hamma narsani tayyorligicha magazindan olishadi. Lekin do'st sotadigan magazin yo'qdi, shuning uchun ham odamlar endi do'st orttirmaydi. Agar do'st orttirmoqchi bo'lsang, meni qolga o'rgata qol. Xo'p, buning uchun nima qilish kerak? Deb so'radi kichkina shahzoda. Sabr-toqatni bir joyga yigish kerak, deb javob berdi tulki. Dastlab sal uzoqroqda, anavi yerdagi maysaning ustiga kelib o'tirasan. Men senga avval biroz hadiksirab qarayman, sen bunga indamaysan, maylimi? Chunki so'z bir-birimizni anglashimizga xalaqit beradi xolos. Keyin esa kun sayin asta-sekin yaqinroq kelib o'tiraverasan. Ertasiga kichkina shahzoda yana shu joyga keldi. Yaxshisi, har kuni bir paytda kela qolgin, deb iltimos qildi tulki. Masalan, agar soat 4 da keladigan bo'lsang, men soat 3 dan o'zimni baxtiyor his qila boshlayman. Muddat yaqinlashgani sari bu quvonch ortib boradi. Soat 4 da esa yuragim hayajonga to'lib, shodumonlik bilan tepa boshlaydi. Ana shundagina men baxt-saodatning qadrini sezaman. Bordi-yu, sen har kuni har xil vaqtda keladigan bo'lsang, meni bu baxtiyorlik tuyg'usidan mahrum qilasan. Shu tariqa kichkina shahzoda tulkini qolga o'rgatdi. Mana nihoyat ayriliq chog'i ham yetdi. Endi seni eslab yiglab yuraman, deya xo'rsindi tulki. Ayb o'zingda, dedi kichkina shahzoda. Seni ranjitishni sira-sira istamasdim. Axir o'zing aytgan eding-ku, meni qolga o'rgat, deb. Ha, albatta, dedi tulki. Lekin yiglayman, deyapsan-ku. Albatta yiglayman-da. Demak, seni qolga o'rgatib noto'g'ri qilibman-da. Yo'q, deb bosh chayqadi tulki, bundan xafa emasman. Esingdami, oltin boshoq haqida senga aytgan gaplarim? U jimib qoldi, oradan sal o'tgach, tagin qoshib qo'ydi. O'sha gulzorga yana bir marta borib qaragin. Feruza gulingning olamda chindan ham yagona ekaniga ishonch hosil qilasan. Qaytib kelganingdan so'ng, xayrlashar chog'i seni yana bir sirdan ogoh etaman. Mayli, bu senga mendan hadya bo'lsin. Kichkina shahzoda chamanzorga qarab ketdi. Sizlar mening Feruza gulimga sirayam o'xshamaysizlar, dedi ularga. Sizlar hali hech nima emassizlar, chunki sizlarni biror kimsa qolga o'rgatgan emas, sizlar ham biror kimsani qolga o'rgatgan emassizlar. Mening tulkim ham avval shunday edi, 100 minglab boshqa tulkilardan aslo farqi yo'q edi. Ammo men u bilan do'st tutindim. Endi u men uchun yorug' olamdagi yagona tulkiga aylandi. Gullar hijolatdan qipqizarib ketishdi. Sizlar chiroylisizlar, ammo dilingiz bombosh, deya davom etdi kichkina shahzoda. Sizlarni deb odamning qurbon bo'lgisi kelmaydi. Albatta, Feruza gulimga tasodifan ko'zi tushib qolgan o'tkinchi uni so'zsiz sizlarga o'xshaydi, deb aytishi mumkin. Ammo uning yolg'iz o'zi menga sizlarning barchangizdan ko'ra qadrliroq. Chunki men har kuni sizlarni emas, uni sug'organman-da. Parda tortib, shisha qalpoq tutib sizlarni emas, uni izgirinu sovuqlardan asrab-avaylaganman. Uni deb kapalaklar tezroq ochib chiqib, u bilan o'ynasin deb gumbaklar olib kelganman. Men uning arzu-dodini ham, nozu firogini ham eshitganman, hatto sukutga cho'mgan choklarda ham ko'nglini sezib turganman. U meniki, u mening yolg'izim. Yagonam. Shundan so'ng kichkina shahzoda tulkining yoniga qaytib keldi. Xayr, yaxshi qol, dedi u. Xayr, yaxshi bor, dedi tulki. Mana senga aytmoqchi bo'lgan sirli gapim, faqat ko'ngil ko'zigini ochiq, eng asosiy narsani ko'z bilan ko'rolmaysan. Eng asosiy narsani ko'z bilan ko'rolmaysan, deb takrorladi kichkina shahzoda bu hikmatni eslab qolish uchun.
Guling senga shuning uchun ham qadrliki, unga ko'nglingni bergansan. Chunki unga ko'nglimni berganman deb takrorladi Kichkina shahzoda yaxshiroq eslab qolish uchun. Odamlar bir haqiqatni unutdilar, dedi tulki, ammo sen aslo yodingdan chiqarma. Kimniki qolga o'rgatgan bo'lsang, uning taqdiriga hamisha javobgarsan. Unutma, Feruza guling uchun ham javobgarsan. Feruza gulim uchun javobgarman deb takrorladi Kichkina shahzoda yaxshiroq eslab qolish uchun. Uning qayerdan paydo bo'lganini hadeganda bilib ololmadim. Kichkina shahzoda meni savollarga ko'mib tashlar, ammo ozdan biror nimani so'rasam, eshitmaganga olar edi. Faqat anchadan keyin gap orasida tasodifan aytib qolgan ba'zi so'zlardan uning sirli tashrifi birmuncha oydinlashdi. Masalan, samolyotimni birinchi marta ko'rganida samolyot rasmini chizib o'tirmayman, negaki buni baribir eplay olmayman. U shunday deb so'radi. Bu qanaqa narsa? Bu narsa emas, samolyot. Mening samolyotim, u uchadi. Keyin unga osmonu falakda uchish qo'limdan kelishini faxrlanib aytdim. Shunda u: shoshma. Sen hali osmondan qulab tushdingmi? Deya xitob qilib qoldi. Ha, dedim kamtarlik bilan. Ana xolos. Qiziq-ku. Kichkina shahzoda shunday deb qo'ngiroqdek tovush bilan kulib yubordi. Buni ko'rib picha achchigim chiqdi. Axir men boshimga kulfat tushganda odamlar bunga jiddiy munosabatda bo'lishlarini yoqtiramanda. Birozdan keyin u: Demak, sen ham osmondan tushib kelibsan-da, dedi. Xo'sh, qaysi sayyoradan kelding? Bu kimsasiz sahroda to'satdan qayerdan paydo bo'lib qoldi, desam, gap bu yoqda ekanda, deb o'yladim ozimcha va dabdurustdan. Bundan chiqdi, sen bu yerga boshqa sayyoradan tushib kelibsan-da, deb so'radim. Biroq u savolimga javob bermadi. Samolyotimni ko'zdan kechirarkan, asta bosh chayqadi. Buning bilan uzoqdan uchib kelolmaysan, ko'rinib turibdi. So'ng nima haqdadir xiyla o'ylanib qoldi. Keyin cho'ntagidan men chizib bergan boyagi qozichoqni olib, uni go'yo qimmatbaho xazinadek tomosha qilishga kirishdi. Boshqa sayyoralar xususidagi bu chalayarim e'tirofdan so'ng ko'nglimdagi qiziqish hissi naqadar alanga olib ketganini tasavvur qila olsangiz kerak. Iloji boricha ko'proq narsa bilib olish niyatida ustma-ust savol yog'dira ketdim. Sen qayoqdan uchib kelding, bolakay? Uying qayerda o'zi? Qozichog'imni qayoqqa olib ketmoqchisan? U oyga cho'mgancha jimib qoldi-da, keyin dedi. Menga quticha berganing juda soz bo'ldi-da, qozichoq kechasi uning ichida uxlaydi. Albatta. Agar aqlli bola bo'lsang, senga arqon ham hadya qilaman. Qo'zichoqni kunduzlari bo'glab qo'yasan. Qoziq ham beraman. Kichkina shahzodaning qoshlari chimirildi. Bo'glab qo'yasan. Nima keragi bor buning? Chunki bo'glab qo'ymasang, u biron yoqqa ketib, adashib qoladi. Buni eshitib, do'stim xandon otib kulib yubordi. Qayoqqayam ketardi u? Bilib bo'lmaydi-da. Boshi oqqan tomonga ketaveradi. Shunda Kichkina shahzoda jiddiy tortib: Mayli, hech qisi yo'q, dedi. Axir men yashaydigan joy nihoyatda kichkina. Birozdan so'ng anduh bilan qo'shib qo'ydi. Boshing oqqan tomonga ketaverganing bilan uzoqqa ketolmaysan. Kichkina shahzoda qushlar bilan koinot bo'ylab sayr etishga qaror qiladi. Uning sayyorasi yaqinida bir nechta asteroid bor edi. Uning birida qirol, ikkinchisida shuhratparast, uchinchisida piyonista, to'rtinchisida korchalon, beshinchisida chiroqbon, oltinchisida esa jo'grafiy olim yashar edi. Kichkina shahzoda bu asteroidlarning har birida bo'lib, ularda yashovchi kimsalar bilan suhbatlashadi. Biroq bu suhbatlarning hech biridan uning ko'ngli taskin topmaydi va u o'z sayohatini 7-sayyora yerda davom ettiradi. Kichkina shahzoda yerda ancha kezib yuradi. Tok choqqilarga chiqadi, qum barxanlari, muzliklardan, chamanzorlardan o'tadi, bir tulki bilan tanishadi, bekat nazoratchisi bilan suhbatlashadi. Nihoyat, qissa boshida aytilganidek, samolyoti buzilib, sahroga qo'nishga majbur bo'lgan uchuvchiga duch kelib qoladi. Korchalon, o'zini hammadan bilimdon deb hisoblovchi, bilarmon, mahmadona. Falokatga uchraganimga rosa bir hafta bo'lgan edi. Garoyib ichimlik sotadigan savdogar haqida eshitgach, so'nggi qultum suvimni ichib tugatdim. Ha, dedim Kichkina shahzodaga qarab, bu aytgan gaplaring hammasi qiziq, ammo men hali samolyotimni tuzatolganim yo'q. Mana, ko'rding, oxirgi tomchi suvni ham quritdim. Agar to'ppa-to'g'ri buloq boshiga borib qolsam, men ham o'zimni behad baxtiyor hisoblardim. Men do'st bo'lgan tulki aytardiki:
Azizim, hozir tulki pulking qulogimga kirmaydi. Nega? Chunki tashnalikdan olib ketishimga kozim yetib turibdi. U gap nimadaligini baribir tushunmadi-da, yana e'tiroz bildirdi. Do'sting bo'lsa yaxshida, qo'rqmay olimga ham boraversang bo'ladi. Mana men tulki bilan do'st bo'lganimdan shunday xursandmanki. Qanday dahshatli, balo xavf solib turganini u sezmaydi-ham, bilmaydi-ham. Umrida na ochlikni, na tashnalikni ko'rgan. Unga quyosh nurining ozi kifoya. Men buni tovush chiqarib aytmadim, o'zimcha o'yladim xolos. Biroq kichkina shahzoda menga qaradi-da to'satdan. Men ham chanqadim. Yur, quduq qidirib ko'ramiz, dedi. Men horgin qo'l siltadim. Bu poyonsiz sahroda tusmollab quduq izlashdan nima ma'no bor? Ammo baribir yo'lga tushdik. Uzoq vaqt bir-birimizga churq etmay bordik. Nihoyat qorong'i tushib, osmonda birin-ketin yulduzlar charaqlay boshladi. Tusmollamoq taxminga asoslanmoq, taxmin asosida ish ko'rmoq. Tashnalikning zoridan meni biroz bezgak ham tutmoqda edi. Shu bois yulduzlarni tushdagidek elas-elas ko'rardim. Kichkina shahzodaning gapi yodimga tushib, so'radim. Demak, tashnalik nimaligini sen ham bilar ekansan-da. Biroq u indamadi, faqat shunchaki so'zlagandek. Suv ba'zan yurakka ham kerak bo'ladi deb qo'ydi. Uning nima demoqchiligini tushunmadim-u, so'rab o'tirmadim, behuda ekanini yaxshi bilardim. Uni so'roq qilishning. U nihoyat holdan toyib, qumga muk tushib o'tirdi. Men ham yoniga ohista cho'zildim. Allamahalgacha hech birimiz churq etmadik. Bir payt u sekingina muk tushmoq, boshini juda quyi solib engashmoq. Yulduzlar judayam chiroyli, chunki qayerdadir guli bor, faqat ko'rinmaydi, xolos, deb qoldi. Ha, albatta, dedim men oy yog'dusida tovlanib yotgan qum to'lqinlariga tikilgancha. Sahro ham chiroyli, deb qo'shib qo'ydi kichkina shahzoda. Bu gap chindan ham to'g'ri edi. Sahro menga hamisha yoqadi. Qum barxaniga chiqib o'tirasan, hech narsa ko'rinmaydi, hech narsa eshitilmaydi, ammo baribir sahro qo'ynida nimadir bilinar-bilinmas yaltiraydi. Bilasanmi, sahro nima uchun yaxshi? Dedi u, chunki uning bagrida ko'z ilgamas allaqayerlarda buloqlar yashiringan bo'ladi. Hayratdan qotib qoldim. Birdaniga qumlardan taralib yotadigan sirli yog'duning nima ekanini angladim. Bir paytlar yosh bola chog'imda kohna bir uyda yashardim. Naql qilishlaricha bu uyga katta bir xazina ko'milgan ekan. Ravshanki, uni biror kimsa hech qachon topib ololmadi. Kim bilsin, balki biror kimsa hech qachon qidirib ham ko'rmagandir. Ammo o'sha mishmish tufayli uy go'yo tilsim qilingandek sehrli ko'rinardi. Uning bagrida sir pinhon edi. Ha, dedim ohista, yulduzmi, uymi, sahromi, nimaki bo'lmasin, undagi eng go'zal narsa ko'zga ko'rinmaydigan narsadir. Eng go'zal narsa, ko'zga ko'rinmaydigan narsa deganda uchuvchi nimani nazarda tutgan? Do'stim tulki bilan ham fikr ekansan, judayam xursand bo'ldim, dedi kichkina shahzoda quvonib. Saldan keyin u uxlab qoldi. Men uni qo'limda ko'targancha yo'lda davom etdim. O'z-o'zimdan hayajonlanib ketgan edim. Nazarimda, qo'limda nafis bir xazinani ko'tarib borayotgandek edim. Nazarimda, yer yuzida bundan ko'ra nozik va nafisroq hech narsa yo'qdek tuyulardi. Oy yog'dusida uning bozdek oqargan manglayga, yumuq mijjalariga, shamolda to'zgib yotgan tillarang kokillariga termilib borarkanman, o'zimga o'zim bularning barchasi shunchaki qobiq der edim. Eng asosiy narsani ko'z ilgamaydi, u siyratda, botinda pinhon. Uning xiyol ochiq lablarida tabassum o'ynardi. Bunga tikilib turib o'zimcha yana shunday deb o'yladim. Mana, kichkina shahzoda beozorgina uxlab yotibdi. Feruza guliga shunchalar sadoqatliki, diki, odamning beixtiyor ko'ngli erib ketadi. Gulining yodi xayoli sham shulasining sharpasidek uni biron zum, hatto uyqusida ham tark etmaydi. Va shunda men uning aslidagidan ham ko'ra nozikroq ekanini angladim. Axir sham shulasini ehtiyot qilish kerak. Quturgan shamol uni ochirib qo'yishi mumkin. Alqisa, shu tariqa yo'l yurdim-u mol yurdim va tong chog'i bir quduq boshiga yetib bordim. Hayriddin Sultonov tarjimasi.